Assalomu alaykum. Bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. Sizlar bilan Telebiron ko'rsatuvi va men Dilshoda Rustamjonova. Hamkorimiz Kango saqichlari. Chaynab-chaynab charchamang. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz nima? Soliha. Soliha. Sochlaringiz kim o'rib qo'ydi? Oyjonim. Sherlar yotlab keldingizmi? Cetoçki na listoçki mamulitki adot azgutku padagu mamulitku lyuplyu ana moya atrada i budet mama rada. Barakalla. Nega ruscha yodlagansiz? Rus bog'chiga borasizmi? O'rtoqlaringiz bormi? Qopqon nima degani? Qopqon. Qopqon. Yopadi. Ana narsa pisqotganda qozonning ustini yopadi. Qopqoq nima degani? Qopqoq? Ha. Qop. Necha yosh bo'ldingiz, Muhammadjon? Nechiga to'lasiz? To'lganman. Nechiga to'lasiz? To'g'ilga ko'ra bo'lsa, bo'ydi, 8 ga kirardi. Sizmi? Ovqatlanishdan oldin, Muhammadjon, nima qilish kerak? Ovqatlanishdan oldin? Ha. Uxlash kerak. İyi. Bu sizi kimiz? Şahzoda? Ukam. Ha. Sizler opa ukasizlar, doğru mu şunda? Ha. Ana. Siz katta bo'lsangiz kim bo'laman dedingiz, Said Muhammad? Ada bo'laman de. Ada bo'laman. Ada bo'lish uchun nima qilish kerak? Telefon tutkalab yotaveradi dangasa bo'lib. Kim? Adalar u ham telefon tutkalab yotaveradi. Yapır toy innamay oturmasdan. Yapır. Toy dediniz mi? Ben onu toy diyeyim ha. Ben hem toy deyip çakırsam bu olaydı mı? Boğuradı. Hoşlayan işçi yapır orayı. Boğuradı mı? Boğuradı. Merkamel Sadiye. Doğru mu? Sizle bir biriyle kim bu olaydı? Bu ben yesinim bu olaydı. Siniz mi yaş koradılar? Bilmadım, lakin ben getirdim. Xolagan narsasini olbersa yeydi, olbermasa etgan narsasini yig'laydi. Singizni yaxshi ko'rasizmi? Nimaga bo'lmasa ko'p xafa qilasiz? Qattan bo'lasiz. Bilaman-da. Iye. Chaqilmay deyapsiz-ku o'zingiz. Eng yaxshi ko'rgan ovqatingiz qaysi ovqat? Xona yaxshi ko'raman. Chakka bilan yeyishdi. Chakka nima edi? Chakka? Ha. Suzma nima? Suzma? Bilmayım. Kurutunu nimadan qilishadi? Xamirni bunday qo'lga qiladi birinchi. Kurutunu xamirdan qiladimi, kumush? Ha, xamirdan qiladi. Dumla qiladi, kravat ustiga qo'yib, yopib qo'yadi, keyin o'sha qurtcha bo'ladi. Nonni nimadan qilishadi? Nonni mi xamir? U ham xamirdan. Nonni ham, qurtni ham xamirdan tayyorlashadi. Ha? Qayerdan keldinglar bolajonlar? Moskvadan. Oy, Tojikistondan. Moskvadanmi? Tojikistondanmi? Tojikistondan. Birinchi Tojikistondan kelganmiz. Bu yoqqa. Oho. Biz Moskvadan birinchi bu yoqqa keldik. Uzoqdan-da. Ha. Kim bu yoqqa yetib keldik? Siz aytdingiz atlas kiyimmi? Atlas kiyib keldingiz. Atlas kiyib keldik deyudingizmi? Aytdim. Atlasni topolmadik-da. Mayli, shu ham yarashgan. Nimaga topolmadingiz? Bizmi? Nimadi? Bozorga bordik. Shuncha iskat qilsak, yo'q topolmadik. Aniqa. Kotdi. Kotdi ekan. Hammasi kotdiladi ekan. Topolmadik shuni atlas. Nima tayyorlab keldinglar? Bizmi? Biz to'liq ruski. Biz Moskvadan kelgan-ku. I Moskvada tug'ilgan ko'p. Kim bu yoqqa yetib kelgan biz? Ashnani tojikchada bilmaymiz-da. Madinada tushi yo'q. Manda, man çünkü kötü bulamam. Mandiyam yok. Şila kaçan buladı. Maktab kötü bu mu? Şkola. Maktab ki borsa kim çiğmiş çıkadı? Şkola. Öyle şila şkola dedi. Özbekçe maktab dedi. Doğru. Kırgızistan'da kimler kaldı? Nece siz buna çabırasız? Kanaka yapırama. Nakıl çabırasız mı? Kanakım yapırışım gerek. Pomidor kare. Pomidorga nima qildi? Qoshingiz kare. Shapkangiz kare. Ko'ylagingiz kare.
Men tuligimi qara. Bo'pti, she'r aytib bering. 1 2 3 Quyoshni ham cho'ldirib, aytim bo'li. Hammasini ayting. Nimaga men aytaman, siz aytib bering. Siz ayting. Quyoshni ham kuldirib, qalbga surul to'ldiribdi. Qalbga surul to'ldirib, do'stlarni suyuntirib, do'stlarni suyuntirib, Ramazonim kelmoqda. Ramazonim kelmoqda. Hammasini chap ichadi. Men idishlarni yuvaman. Aldavatdi. Oyim yuvadilar bu jonim bilan. Men idish tovalarni joylashtiraman. Yo, menchi itima, a? Menga telefon kerak bo'lsa bo'ldi. Menga bermaydi idishlarni. Menga qarang, toy. Faqat telefonni beradilar, oddiy. Siz yolg'onchimisiz? Yo, telefonlarni yo, beradilar. Ha, yolg'onchi. Nima deb yolg'on gapirasiz? Chunki u aldabsin deb, sizlar eshitinglar deb idish tovalarni yuvaman deydi, aldabsin deb. Shunaqami? Issiqlik bo'lmasin deb aldiydi. O'zi toy nima ish qiladi uyda? Ishnasi. Faqat telefon ko'rib yotaveradi. Turing, toy nima o'tirib oldingiz? Mana bu yerga o'tir. Bo'lmasam ukingizni menga bering, menga yoqtirib olib ketaman. Uni olib ketmasa, men hech kimni olib ketmay. Muncha domiklaringiz zo'r. Yoqdimi? Ha, yoqib qoldi menga. Nima uchun bolajonlar jvachka chaynashadi? Endi chaynamayman. Nima uchun chaynamaysiz? Tishimda tishim ichida yana bitta tish chiqotgan ekan shunga. Kecha tishim og'rildi. Kechqurun ertalab og'rirdi. Azgintigimiz nima turdi, og'riydi. Ama sizga jvachkalar bermoqchi edim. Shokoladlar bermoqchi edim. Baribir marchma uyg'olmayman de chunki qolmagan ichida. Endi shokolad jvachkalarimni nima qilaman? Senga beradilar. Senga qoladi deb qizdi. Solixa, eng issiq ovqat. Qaysi ovqat? Kuyib ketgan ovqat. Barakalla. Ovqatlanib o'tganda nima qilish mumkin emas, Solixa? Stolga oyog'ini chiqarish mumkin emas. Stolga oyog'ini chiqarish mumkin emas. Yana-chi? Ovqatni to'kish mumkin emas, choyni to'kish mumkin emas. Barakalla. Bismillahirrohmanirrohim. Shu qadish kerak-a? Ovqatlanishdan oldin nima qilish kerak? Tayyor bo'lib o'tirib turish kerak. Tuxum baragini sevmaydi. Issiq pishirgan vaqt issiq bo'ladi. Issitaman desangiz ochib qoladi. Yo'q-e? Ha, ochib qoladi. Sovuq ichish kerakmi? Ha, sovuq ichish yaxshi. Kuksi ichi. Nima u? Kuksi. Kuksi bu. Bilmaysizmi? Yo'q. U ham sovuq ovqat. Akroshka? Akroshka, kartoshka. Atoshka, kartoshka, atoshka, kartoshka. Liftga chiqqanmisiz, Kumush? Ha? Katta qapani qo'rqadi. Mabodo siz liftda qolib ketsangiz nima qilasiz? Astagfirullah degin. Ha? Qolib ketsam, nima bilasiz, syomkaga ham kela bilmayman. Keyinchi? Keyin yotib qolsam, nafas ichmaydi-ku. Liftda qamalib qolmaslik uchun nima qilish kerak? Unaqa qo'ng'iroqchasini bossangiz, odam bilan kelib, ochadi, lift bilan, lift bor-ku bu, nima bilan uradi. Nima? Unaqa bor-ku. Bolta bilan. Nimasini uradi? Liftda eshigini uradi-da. Meni ismim Qo'g'irchoq. Sizniki esa? Ibrohim. Tanishdik. Meni nima deb chaqirasiz? Qo'g'irchoq. Savollaringiz bo'lsa, qo'g'irchoq deb murojaat qilasiz, xo'p? Xo'p. Bor. Qo'g'irchoq. Bor. Trabzon istagan zo'r. Kelinglar. Hamma? Ha. Kelinglar. Tavsiya beraman. Kelishsin. Bizga reklama olib keldingizmi? Plashetkalar, lekin tekin. Azoba ovqatlar. Kimiki u restoran? Boshliqlarniki. Siz nega reklama qilib beryapsiz? Chunki qiyim keldi. Tezda mani haqqimni bering. Yo'q.
Bering dedim. Ben de yok. Aldamayın dedim. Aldamayın mı? Nimaga o'zingizdan o'zingiz reklama qilib ketdingiz bunaqa restoranni? Chunki etkim kelmayapti, bo'lmasam qiziq chiqmaydi. O'zimga aytayapman-da. O'zingizga? Ha? Ona jonim aytganlar. Kim sizga yomon bola deydi? Bobom. Bobo? Nima uchun? Men ularda kecha Kecha Osiyo ulari. Nimaga men siz tushunmayapman, to'g'ri? Xumish. Xumin? Xumish. Xumish kim u? O'sha sapqol bo'ldi. Kim sizni yaxshi tushunadi, Davud? Atun gulim qat-qatdi. Liftga chiqqanmisiz? Lift nima o'zi, turdi-ona? Tepaga chiqarib qo'yadi. Aytgan joyiga. Televizorda ko'rganman xolos. A, liftga chiqmaganmisiz? Chiqmaganman. Faqat zinadan chiqamiz-da biz. Nega? Qo'rqasizmi? Sig'maymiz-da biz. Ko'pchilikmiz. Qayerdan keldingiz, Durdona xola? Farg'onadan. Nima o'rganib keldingiz? Qo'shiq bilaman, she'r bilaman. Qo'shiq aytib berasizmi? 1, 2, 3, qani ketdi. İlim desem dilginim, sayron bo'lgani bo'lgan, yurtim desem dilginim, xandon bo'lgani bo'lgan, chamanimning chiroyi, gul oftobi, guloyi, yuragimning bir joyi, rayhon bo'lgani bo'lgan. Barakalla. Men bahor mayining boshi, fasllarning karvon boshi, yer u ko'kka gul taqami, ko'ngillarga xush yoqami. Men sizni Instagram'da ko'rganman. Sizam telefon ko'rarkansiz dedingiz. Yo, azgincha ko'raman. Lekin ko'p ko'rmaysiz. Toy, bo'sh vaqtlaringizda dars ham qilib turasizmi? Yo'q, qilmaydim. O'zidan so'raylik, qilasizmi dars? Qilolmayman. U bitta yozib, bo'ldi, ojo charchadim deb yotib, telefon ko'rib yotaveradi. Toy, she'rlar yodlaganmisiz? Yodlagan. Ikkita she'r. Toy, it bering she'r. Boshlang. Hech bo'lmasa boshqa shular. Bekorga telefonimni olib ketmabman. Ustarasini bilmayman-da. Nima-nima? Bittasini bilmayman, bittasini bilmayman, bittasini bilmayman. Nega ba'zi bir bolajonlar yer to'liga tushishga qo'rqishadi? Qo'rqishadi-da qorong'ida. Siz qo'rqasizmi? Yo'q, men qo'rqmayman. Bolalar nima uchun qorong'ilikdan qo'rqishadi? Mening telefonim bor, fonarim bor. Ha. Qolgan bolajonlar nimaga qo'rqadi? Telefoni yo'q bo'lsa-da. Ovqat yeyotganda nima qilish mumkin emas? Xulas bo'kiribas. Ker yara choch bo'kibas. Ker ayam aytadi, ayalar aytadi, chochilar deydi. Qaysi biri sizga ko'proq yoqadi? Sovuq ovqatlarmi yo issiq ovqatlarmi? Illiqlar. O'zingizlar nima ish qilasizlar? Kassada ishlaysizlar. Bundan tashqari boshqa ish qilmaysizlarmi? Oldin qilganlar. Men tug'ilmadim unda. Bankda ishlaganlar oldin. Ha. O'zingiz katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz? O'zim samolyotda uchuvchi odamlarni boshqa davlatga olib ketadigan. Uchuvchi bo'lmoqchisiz. Uchuvchi. Agar tasavvur qiling, samolyotda uchib ketyapsiz. Bizilib qoldi samolyot, nima bo'ladi? Biz buncha reys bo'lib qoladi. Biz buncha reys kinosini ko'rganmisiz? Ha. O'sha kino yo'qsab qoladi. Keyin siz haqingizda kino ishlashadimi? Ha? Boshqatdan. Bismillah deb chiqsa hech narsa qilmas. Liftga chiqqanmisiz Ibrohim? Lift million marta. Nima o'zi? Dom bor, dom. Anaqa zinada charchab chiqmaslik uchun qurilgan elektronni. Agar mobodo 9-chi bilan 8-chi etajni o'rtasida qamalib qolgan bo'lsangiz nima qilasiz? Bilmadim, shunaqa bo'lganmanda. Keyin nima qilgansiz? O'chib yordam chaqirganman. O'rtasida to'xtab qolganda, shunga ochib hech narsa qilolmayman-ku. Tushi bo'lishi mumkin. Anaqa, shunga yordam chaqirganman. Nima degansiz?
Büyükümde bol mi? Yoldan bir bileydi yanma. Bakı ve boğuzdu, bol küçümde. Kimi işitken sizi? Uşar, onu canım indi kıpkı tutken bu gölle bol küçümde bakı yanma işitip Abdurrahim durdu. Anakı, tüzet uçuladı üstüle. Çünkü Abdurrahim durdan çakır geldi, onu canım işitip kalıp. En yakın duganizem var mı? Mağuzlu piyat. Var. Vay, beşke kırdınız mı? Ha, mağuz, etli piyat. Töltedim, indi piyacım. Zor. En yakın dugoniz, Madina yig'lab qolsa nima qilasiz? Mama, yaxshi gapiraman. Ker tog'im, yig'lama, masanda yaxshi ko'raman deyman, keyin u yig'lamaydi. Qarang, mana men sizga o'rtog'ingizni o'yna beraman. Xafa bo'lib qoldim. Yig'lamay, iltimos. Mani Xalid xafa qildi. Xalidni hozir uraman. Maymasku. Sen Halit ku? Sen ne çıkamın onu? Ben hafı okumadım. Çıkamadım. Prosto çöktük aytaptır Halit. Çöktük? Biz prosto rol oynuyoruz. Da. Sırak kaldık. Rol oynuyoruz Halit biz. Çünkü sen mi? Ulan siyasi hafı bilmeydiler. Eğer farzandingizni ko'rsatuvimizda ko'rishni istasangiz, bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Hamkorimiz mazali, mevali, yoqimli kango saqichlari. Xayr, salomat bo'ling.